O nima deb kelgandi? Asta. Menimcha bu yer yana bir maydon erishib qolgandek qiladi. Hech yo'q. Bimba o'xshash patrulishdanliq. Seni qarshi olamiz, Bimbo. Oxir qaytib kelsan, qo'yuq o'rmonga tinchlik ato qilishingni umid qilaman. Seni qarshi olamiz. Bimbo podshohni qarshi olamiz. Bimbo podshohni qarshi olamiz. Qarshi olamiz. Qarshi olamiz. Qarshi olamiz. Ha? Sen kelsen o hani saka. Sen bilen didar görüşkelimge pek hoş elmen. Hazır hemimiz çoğun olduk. Görüşmegili uzak oldu. Obdan durdun mu? Nahit obdan durdum. Emmide muhimi, ben bu yanın padişahı. Senin mi padişahın? Bunu obdan bilip al. Bu özümün sana emez, bana mensuptur. Hata davatsa, padişah boğana adam çoğun pukalırğı tinişlik ve baktata kılış gerek. Men bilen tolu yolsuz takallaşma. Sen özel Simba'nın öç elişi yardım kılmen dep. Padişahın taşlap bu yerden ketken o. Hazır bu yerden ait hazırcam yaşavatımız. Özağını sorab. Az ketip al, Bimbo. Yok, ketmeyme. Bu yer degen benim yurtum. Dadamını Serkon öldürüp etken. Keyin. Bimbo'nun adı söylüptü. Hem de biz erkinlik eriştik ormandaki uşak hayvanlarını halığaçı başkura alayımız. Bırak yavu otun yıldızını kurtkandık Bimbo'nun közünü yoktuşumuz gerek. Bimbo! Balam, çapsan ızağını çetki al. Alcır it seni öldürüydü. Tez gel, tez bol.
Tez bol, turmay. Huquqimdan voz kechkinim yo'q. O chaqda men bek güdekdim. Bu sebep bulanmaydı. Sen degan taxtni tatib olg'uchi. Hanız padişah bulmuşsun. O miyada zorluq sombulu qılavatdı. Men degan qonunliq taxt varisi, taxtni tatib olg'uchi emas. Bu yerdagilarning hammasi buni e'tirof qiladi. Uni ustiga davlatni bek obdan boshqaryapman. Yolg'on aytyapti. Saqtpes. Bunisi menga nihoyat ayon. Sen bu yerda zo'rliq zombuluq qilib, qilmagan askiliging qolmadi. Undaq ish yo'q. Obdan çöplükni o'zing egilib olib, nurg'un uşaq ayollarni haydab etding. O qanchalik ishdi? Ha? Sen yana qeyri cho'rlar bilan gudaklarning oshig'ini tutib qolding. Sen bilan do'yilg'i tushman, bimbo. Do'yilg'i tushsin, do'yilg'i tushsin, do'yilg'i tushsin, do'yilg'i tushsin. Bimbo taxtga erishman dedikansa, men bilan do'yilg'i chiqishing kerak. Biz hayot mamatlik jang qilaylik. Qandaq? Do'yilg'i chiqish qo'shilma. Biroq ish adil bo'lsin. Shart shuki, kim tutuvasa, shu podshohga mangu sodiq bo'ladi. Ma'qul. Kela. Ay, yaxshimisan? O'zing kim bo'lsa, nereden kelding? Mening ismim Kül. Ha? Kül? İşqalar nimada baqırsatçılar? Anıs bimboni yengib oladi. Endi bimbo butunlay chiqishidan bo'ldi. Ol atiqa hayatga. Hammasi aman esan turibdi. Ajab bezor qilib yana kokir qilib turdi. Kim kokirimni naqsh etyapti men? Sening vichirlishingdan jaqtoydim. Bo'ldi, taqalashmanglar. Nimancha taqalsizlar, bir-biringizga yo'l qo'yinglar. Kechirgin sen ba. Chapson qurollar, bimbo ekan. Hapşa bimbo, boş gelme. Bimbo, onu urib yerga choplashtirib, hünür onu ko'zlab xosiyatli kuchingni ish tutsa, g'ayrat Baqisi bo'lmaydi. Bu adil elishish. Ammo u degan qo'y qo'rmaning podshohlik taxtini qaytarib olish kerak. Agar u quyuq o'rmonning haqiqiy podshohi bo'lman deydi ekan, podshohlik taxtini to'g'ri usul orqali odillik bilan qaytarib olish kerak. Qanday? Endi bilgansa, ha? Bildim, biroq G'ayrat qil, kisha. Bimbo. Yaxshi bo'ldi. Sen bayassan. Sizlarni qarshi olaman do'stlarim. sizlar bilan diydor ko'rishganimga bek xushalman. Sizlarni chin qalbimdan qarshi olaman. Bek chatoq bo'ldi. Ular suvni bulg'ib etibdi. Ha, endi ko'ramaydigan bo'ldik. Bimbo nima ish qilyapti? Endi bo'ldi. Bimbo yatmamas qilishib beryapti. Bek adabsizgansa. Ularni tez tushirib qo'y. Chapsam tushirib qo'y, tez bo'l. Ha? Çeli. Topum qani, topumni yutibsan go. Ha? Topumni to'latma. To'latma deyapman. Topum qani. Topumni ba. Sen qanday hayvon? Qushma? Sen mendan apul so'rashing kerak edi. Gap qila, sana o'zimni bir ko'z tutib qo'ymaydigan bo'lsam, u dod ahmoq.
Acep çişimge tegdim. Saranga uçurap kalgan okşayman. Seni körek gözüm yok menin. Anis, ornunda tura. Bimbo, sana kol koydum, ben yenildim. Emdi ben senin Uygur ormanına padişahı ikenligine ikrar ben. Sana tabi sadık oldum ben. Sen bek batur kese dostum. Yassın padişah! Bimbo, padişahım, biz Han sarayının məsləhətçiləri və nəvkərləri, biz padişahı taj keydiriş mürasimini yaylaqda ötküzüşünü karar kıldık. Senin çakında kısa kula. Ben bu koşulumen, tinçlik için can kalan müşücani esimde saklayman. Hürmetlik Han alileri. Doğru dedim. Yaşsın padişah! Yaşsın! Yaşsın padişah! Emdi taş keydiriş mürasimini başlayılı. Han alileri, biz biraz tayyorlıqlı olaylı. Aldı bilen ağı taşlarını ötkep, yerlerini tüzlü olaylı. Şunda qığanı bir yere gelgen mihmanlarını kan taşa kütü ağılı buludu. Bu men için işkan çişemez. Sizler de acıp durunla. Padişah bizga nisbatan aytganda taqaysa ekan. To'la asrab ketma, uning bir amal qilamiz. Yuringlar. Rostdan bizda Sedrik ushbu emasmidi? To'g'ri aytding, u degan ching ayiq yulduzlar turkumining xosiyatli kuchi. Bimbo padişah. Bayımını bir sekundala yengvalakenla, ama ondan qımıdala, men senin adilliklarına kol koydum. Yaşsın padişah! Yaşsın Bimbo! Yaşsın padişah! Yaşsın Bimbo! Yaşsın padişah! Yaşsın padişah! Men padişahı taş keydiriş murasimiga kelgandim. Derak padişahı? Aman durdunuz mu? Doyluğu çüşkününlarını köydüm, senden pəxirlendim. Bala, ahır çoğun buldum. Rahmet sizge Apol. Sana deydiğin mundaq bir iş var idi. Nimişti? Ben seni bir hayran kaldırmakçı. Qanda qayran qaldırmaqçı? Seni sırlıqçılığa əvətdim mən. Tağcılığısı?
Yürə, Bimbo. Faqat sənlə bu önkürüge kirələysən. Sizlar meni müşahid saqlab turinglar. Padişah aliləri, u yerdə xətərlik. Ansirmanglar. Uncha ola emas, xotirjam bo'linglar. Men Apolni oldida cho'ng bo'lgan. Tekki-tukki bo'lishning hojati yo'q. Men kelgicha murosimga tayyorlik qilishtiringlar. Ojilga Bekir Rahma Kep qaldık. Meni eve gel. bu nadu? Acayip güzelkin ha. Bu yer güzelken, şundak mı? Her kıtım köygünümde intayın hayacanlanıp gittim. Ben daim bu yer kelip, ılık quyosh nurida şahlarımni ısıtıp alımen. Biz avval, sen turvatkan joyga boraylik. Hozirchi sen, menim turvat. Lekin nega boraman? Avval mamam sen, yetib olganini bilsen, ben seni mush yerda saqlab turaman. Yaxshimisiz? Mening ismim Bimbo. O'zingiz kim? Biz turayotgan bu joy qayerda? Bu shanni jilg'isi. Men mushu joyda cho'ng bo'lgan, lekin siz bilan gaplashgani bo'ladigan bo'lmaydiganligini bilmayapman. Chunki xili uzoq yillar ilgari ma'lum bir podshohga yotliq qilish uchun menga choy ishkizib qo'yibgan. Shu vajidan hur qizlar meni Binbina deb chaqirishdi. Men darhol ketib olay. Bu yerda hayal bo'lib qolsam to'g'ri bo'ladimi yo'q? Anqiramayapman. Yo'q, to'xtab turing. Men bir aplashmaga chiqib qo'ydimmi? Undaq ish yo'q. Sizdek yaxshi ekansiz, ko'zlaringizdan ko'rinib turibdiki, sizdek samimiy va insofli ekansiz. Mening beshim baqloqliq bo'lg'achqa bu yerda uzun hayal bo'lib qolsam bo'lmaydi. Yo'q. Ketmay turing. Sizdan kutayotgan ham tegmoqchi bo'lgan loyiqingizdan men bo'lman. Men quyuq o'rmon podshohi. Agar bu gap yolg'on bo'lib qolgan bo'lsa, bir umr azob ichida yashar edim.
Padişah aleyleri qaytib keldilarmi? Hammamiz sizdan ansirab turgan edik. Anis, sana eşqalla. Meni keldim emasmi? Men taxsilarni hantan qildiradigan birsini boshlab keldim. Onun kimligini bilib boldim. İntayin xo'shallik bilan rafiqamni sizlarga tanishtiraman. Qishimda turgan bu xinim Pinbinna bo'ladi. U quyuq o'rmonda kelgan xonish. Yaşasın padişah! Yaşasın padişah! Yaşasın padişah! Yaşasın bimbo! Yaşasın xonish! Yaşasın bimbo! Yaşasın bimbo! Bimbo uchun bak xo'sh bo'lib ketyapman. Pinpina bekmari issiq nazokatli chiroyli qiz. Onundan bak ansirgandim. Afsus, uning to'y ma'rikasiga qatnasholmaydigan bo'ldim. Bimbo, xalliq taxtiga o'ltasli bo'ladi-ku. Qo'yiq o'rmonda mutlaq nopozga erishish uchun bimboni yo'qotishimiz kerak. Git ona asosi va og'ina. Qo'yiq o'rmon bizga Yaşasın padişah! Yaşasın padişah! Yaşasın padişah! Vive la lune, vive la pluie, vive la brume, vive la vie, nous vivons ensemble, vive la jungle et notre bande, tous les copains vivent ici, on se surprend, on se fait peur, on sourit, on fait la course, on se fout. O qalbi qaling. Qanday ketib to'g'ri chiqqanda? Bimbo xalliq taxtini oxir odillik bilan qaytirib oldi. Shuning bilan bir vaqtda u ko'ngli ko'ksini keng tutib, navra aksi Hanisni kechiribdi. Ammo uning bundan keyingi taqdiri qanday bo'ladi? Buni keyingi qismdan ko'ringlar.